Special солнечный panel водонагреватель o'rnatdik. Sardorga. Mana. Bu yerdan kiradi. Bu yoqdan chiqib, bu pastga borib, bu yoqdan kiradi. Keyin tepadan qaynagani antifriz chiqib, qorindan kiradi bu yoqqa. Mana buni ushlab yurmaysizlar. Issiq bo'ladi. Buni bir chekkasida o'rnatish sistemasini ham qo'yib qo'ygan mana. Qizil joyidan issiq suvi chiqadi. Sovuq joyidan ko'k belgi qilib qo'ygan. Sovuq joyi bu, suv kiradi bu yerdan. Bu klapan. Qaynab ketgan antifrizlar chiqib ketadi shu yerdan. Shu yerdan antifriz quyiladi. Like bosish esdan chiqmasin, podpiska bosib qo'yinglar.